Endi menga paxlava tayyorlash umuman ish emas, chunki men buni eng oson, eng tez tayyorlash retseptini topdim. Sizga ham yozib qoldiraman. Assalomu alaykum. Ishimizni tuxum sarig'i, smetana, eritilgan sariyog'ni aralashtirib olishdan boshlaymiz. Men Pure Milky smetanasidan foydalandim. Ketidan oliy navli unni elakdan o'tkazib olamiz va shu paytda 1,5 choy qoshiq ichimlik sodasidan ham qo'shib yuboramiz. Yumshoqqina elastik xamir qorib, ikkita bir xil kattaroq, bitta kichkinaroq zuvalachaga bo'lib, yarim soatga морозильник ka olib qo'yamiz. Bu orada esa начинка si uchun maydalangan yong'oqqa shakar va tuxum oqini solib aralashtirib tayyorlab qo'yamiz. Tingan xamirni qolipimizga moslab yoyib, atroflariga bo'rtikchalar chiqazib olamiz. Yong'oqli начинка mizni teng yarmini solamiz va kichkina xamirni yoyib, ustini yopib olamiz. Qolgan начинка ni solib, yana bitta katta xamirni qo'yib olamiz. Usti yaltillab chiroyli chiqishi uchun tuxum sarig'ini surtib, o'tkirroq pichoq bilan rombik shaklini berib olamiz. Butun yong'oqlar bilan bezatib, oldindan qizib turgan 180 gradusli духовка ga 40 daqiqaga pishirish uchun yuboramiz. Qaynoq holatida asal surtib, sovigandan keyin kesib olamiz.